Akram Malik Halqa Qissa 4-chi bob Abdulloh Yorqin hikoyasini davom ettirdi. Turkman chegarasidan o'tdik. Biroz yurdik. Onam, akam va men yo'l chetidagi daraxt tagida qoldik. Otam otga minib qayergadir ketdi. Akam bilan onam o'ziga ermak topdi. Ariqdan suv olib sepdi. Yuklarni tartiblay boshladi. Biz qo'ngan joydan 300 metr narida otov ko'rinadi. Otov atrofida bolalar o'ynab yuribdi. Otovdan bir juvon chiqib nimalargadir unnaydi. Keyin yana kirib ketadi. 1-2 marta bizga qaradi. Ariq deganim anhordan kichikroq o'zan. Yoqasida tol, majnun tol, namatak, baqaterak, tut o'sgan. Yo'l shag'alli. Bu yerdan o'zi yurar ulovlar o'tib qolarkan. Bunday ulovlarni Xotanda kam ko'rganmiz. Darillagan ovoz chiqadi. Katta, yumshoq g'ildiraklari bor. Orqasida tutun chiqaradigan quvur. Atrof biyday dasht. Suv qayerdan kelib qayerga ketadi bilib bo'lmaydi. Yaqin orada biror qishloq ko'rinmaydi. Akam bilan men chumolilarni ancha tomosha qildik. Men chumolilarning suvda suzishini ko'rgim kelib qoldi. Barg olib chumolilarning karvonini to'sdim. Bir necha chumoli bargga chiqdi. Bargni suvga qo'yib yubordim. Nazarimda chumolilar uchun barg kemaydi. Bu kemaning ariqda suzishini tomosha qilib, oqim bo'ylab yugurdim. Ortimdan onamning xavotirli sasi keldi. Abdulloh, uzoqlashma bolam. Kema suv o'rtasiga ketib qoldi. Men chumolilarni taqdir izmiga qoldirib, onamga qarab yugurdim. Ona, non, dedim. Onam tugundan qora bug'doy non olib berdi. Men ariqqa keldim, nonning yarmini akamga berdim. O'zimning ulushimni suvga botirib qotgan nonni yumshatib, og'zimga solib chaynay boshladim. O'tovdan bir kampir chiqdi. Ortidan boyaga ayol ko'rindi. Kampir ayoldan nimanidir so'radi. Ayol ham bizni ko'rsatib javob berdi. Kampir biz tomon kela boshladi. Onam unga tomon peshvoz yurdi. Assalomu alaykum ona, dedi. Kampir ham o'z qizini ko'rgandek onamni bag'riga bosdi. Va alaykum assalom chirog'im, dedi. Qo'noqmisizlar? Ha, ona, qo'noqmiz, uyg'urmiz. O'g'lingiz o'z yurar ulov axtarib ketdi, dedi onam. Yukimiz ko'p, yo'limiz mol. Voy chirog'im, astoydil achindi turkman ona. Men turkmanlar yurtida ekanligimizni bilganim uchun kampirni xayolimda turkman ona deb atadim. Musofirlik qursin chirog'im. Biz turkmanlar cho'lma-cho'l yuramiz. Bizga buning hech bir og'iri sezilmaydi, lekin vatanidan chiqqan odamga qiyin. Yur chirog'im, o'tovga yur. Onam taraddudlandi. Ona, yuklarimiz bor. O'g'lingiz ham kelib qolsa yuklaring joydan qimirlamaydi. O'g'lim kelsa ana nevaralarim xabar berishadi. Yura qol, qistadi turkman ona. Unga ergashib o'tovga kirdik. O'tov ichi keng va salqin edi. Yerda guldor, yumshoq gilam yastangan to'shak o'rnida terilar. Turkman onaning taklifi bilan mayin teriga o'tirdik. Turkman ona duo qildi. Xudoyim, siz musofirlarni esdan chiqarmasin. Cho'llarimiz serot, qo'ylarimiz sersut, sergo'sht etli bo'lsin. Amin. O'rtada dasturxon, ko'zacha, non, qoqi mevalar. Chirog'im, uyg'urlar ham ye demasa ovqat yemaydimi? Turkmanlar ye demaydi. O'zing olib ye. Uyat bo'lmaydi. Yemasang uyat bo'ladi. Onam non ushatdi. Ko'zachadan sopol kosaga ayron quydi. Akamga, menga berdi. O'zi ham ichdi.
Turkman ona ham tamaddi qildi. Taom payti hech kim gapirmadi. Taomdan so'ng onam ham Turkman ona bilan gaplashib ketdi. Biz bolalar tashqariga yugurdik. Bolalar bilan tezda tillashib, o'yinga berilib ketdik. Kechga yaqin otam keldi. U otda emas, o'zi yurar ulovda keldi. Yuklarimizni shu ulovga ortdik. Turkman onaning o'g'illari ham kelishdi. Ular bizga ko'maklashdilar. Turkman ona bizga bir narsalar berdi. Onamni quchoqlab o'pdi. Bizni ham quchoqladi, o'pdi. Yo'llaring olis ekan, yaqin bo'lsin, deb duo qildi. O'z yurar ulovning orqasi atrofi o'ralgan supa ekan. Shu supaga yuklarimizni qo'yib, o'zimiz o'tirib ketishga ham joy hozirladik. Hammamiz o'tirdik. Ulov bir silkinib yurib ketdi. Men otamning pinjiga tiqildim. Akam onamning yonida. Otlarni sotdim, dedi otam. Bu ulov bilan 3 kunda Eronga yetib olamiz. Biror shahar yoki qishloqda to'xtamadik. Ulov deyarli tinmay yurdi. Bilsak uni 2 kishi galma-gal yurgizar ekan. 3-kunchi kun tunda ulovning silkinishidan uyg'onib ketdim. Qarasam, otam ham, onam ham uyg'onib nimagadir quloq tutishyapti. Pastdan ovoz keldi. Mashinada nima bor? Boringni ber. Yo boshingni uzaylikmi? O'liging cho'lda qoladi, bo'rilar yeb ketadi. Mashinang ham bizda qoladi. Og'am, mashinada hech narsam yo'q. Bir musofirni oilasi bilan manziliga eltayapman. Aldama, och yukxonani och. O'tirgan supamizning orqa tomoni eshigi ochildi. Fonus tutgan otliqlar ko'rindi. Ularning qo'lida miltiq ham bor edi. Onam qo'rqib ketdi. Otam bizga qo'rqmanglar, dedi. O'zi supadan pastga tushish uchun yurdi. Osmon tiniq edi. Osmonda to'lin oy yulduzlar charaqlaydi. Cho'lning izg'irinli shabadasi esadi. Ona bolalar bo'yraga o'randik. Onam ikkimizni mahkam quchoqlab oldi. Yo qodir egam bizni panohingda asra. Yo mehribon egam bizni tashlab qo'yma. Yo qodir egam, yo rahimli xudoyim, bizni himoya qil. Onam tinimsiz pichirlab shunday derdi. Onam bizni shunday qattiq quchoqlab olgandiki, yurak urishini sezib turdim. İç-içimdan qo'rqmasam da xatarda ekanligimizni idrok etib nafas ham chiqarmasdim. Pastda esa otamning yo'l to'sarlar bilan suhbati quloqqa chalinadi. "Og'alarim," derdi otam. "Xotinim ikki bolam bilan ketyapman, uyg'urman. Xitoy zulmidan qochdim. Borimni yo'lda sarflab kelyapman. Shu ulovni ham bazo'r topdim. Hali manzilim olis. Shunday de, qayerga ketyapsan? Og'alar, Eronga o'tishim kerak, keyin Turkiyaga. Turkmanda yuraver. Turkiyada nima qilasan? Kiming bor u yerda? Og'alar, ayt, it egasini tanimaydigan zamonda Turkiyada senga ko'zi uchgan kim ekan? Otam jim qoldi. Ey musofir, isming nima? Bu mutlaqo jiddiy bir ovoz edi. İbrahimman, dedi otam. İbrahim yorqin. Yaxshi, İbrahim yorqin. Meni eshit. Sen chiqqan ulovni o'rislar ko'proq minadi. Ular bu ulovda nasha, ko'knori tashib yuradilar. Afg'ondan olib Eronga, Qirg'izga, Termizga, Toshqovuzga, Xorazmga sotadilar. Biz insofsiz qaroqchi emasmiz. Biz kofirlarning shunday qilib dodini beramiz. Keyingi paytda ahvol og'irlashdi. O'ris Afg'onga qo'shin kiritadi deyishyapti. Sen Xitoy zulmidan qochdim deyapsan. Men mazlumni talamayman. Rostini ayt. Turkiyada kimni qora qilib ketyapsan? Gaping rost bo'lsa, seni Turkiyagacha eson omon borishingni ta'minlashga harakat qilaman. Og'a, men qora qilib borayotgan odam hayotmi yo'qmi bilmayman. U juda taniqli odam. Bobom uning mujohidlaridan bo'lgan, dedi otam. Bobong mujohid bo'lganmi? Yo, Qodir Alloh,
Yo'ltosar og'a hayqirib yubordi. Bobomning ismi Qilichbek Mujohid bo'lgan. U Amirul Muslimin Yoqubbek qo'shinida bo'lgan. 7 shaharni barbod etganlaridan keyin bobom Xotanga, ona yurtiga qaytgan. U payt yosh navqiron yigit bo'lgan. Yoshi 70ga yetganida Farg'onada kofirga qarshi ergash qurboshi jihod qilyapti deb eshitadi. Farg'onaga kelib ergashning G'orbuvadagi qarorgohiga boradi. O'sha yerda Sher Muhammadbek qurboshiga yordamchi bo'ladi. Bobom askarlar ichida nisbatan yoshi ulug' edi. Yoqubbek badavlat lashkaridan ham olgan tajribasini ishga soladi. Oppoq soqoli bilan o'risga qarshi ko'p urushib shahid bo'lgan. Sher Muhammadbek shunda ko'p mahzun bo'lgan. Bobomning yakka-yu yagona o'g'li otasining shahodat topganini eshitib G'orbuvaga kelgan. U mening otam Xolid Mujohid edi. Uni ham Sher Muhammadbek o'z lashkariga olgan. Ko'p urushlardan so'ng har xil sabablar bilan qurboshlar lashkari tarqalib ketdi. Qobulga chekinishga majbur bo'lgan Sher Muhammadbek qurboshi otamga yurtingga qayt deydi. Otam Xotanga keldi. Men o'shanda ancha esimni tanib qolgandim. Keyin otam yana urushga kirdi. Endi u kishi Alixon To'ra Sog'uniyning lashkari deydi. Alixon To'rani yolg'on kelishuv bilan Moskovga olib ketdilar. Lashkar boshsiz qoldi. Xitoy hujumiga dosh bermadi. Otam ana shu janglarda shahid bo'ldi. Og'a, ajdodlarimizning hammasi kofir bosqinchiga qarshi kurashib keldi. Bizni bosqinchi hukumat yaxshi taniydi. Xitoyga Mao Zedong rais bo'ldi. U oxirgi inqilobda xarob bo'lgan davlatni tiklab oldi. Endi navbat Uyg'ur o'lkasiga keldi. Birinchi ish eski kurashchilar avlodini qirish bo'ladi. Shuning uchun yurtimdan bosh olib chiqdim. Turkiyada men qora qilib ketayotgan odam dongdor qurboshi mujohidlar sardori Sher Muhammadbekdir. Otam gapini tugatdi. Hamma jim bo'lib qoldi. Sukutni yo'ltosar og'a buzdi. Ibrohim jigarim, shuni bilki, men ham G'orbuvalik mujohidning avlodiman. Sher Muhammadbek Qobulga o'tganda bizning oila u bilan edi. Qorboshi Istanbulga ketdi. Biz Afg'onda qoldik. Bu yerda hayot qildik. Biroq notinchlik to'xtamadi. Har xil bosqinchilarga qarshi urushib yuribmiz. Bir tomondan o'ris, bir tomondan ingliz tahdid qilayotir. Yaqin orada Afg'on yurti ulkan jang maydoniga aylansa kerak. O'ris bizga qo'shin kiritsa, xalq oyoqqa turadi. Afg'on xalqi yuvosh xalq emas. Bosqinchi kelsa qochadigan bo'lsa, uyini buzib keyin qochadi. Nima uchun tayyor boshpanani yovga berish kerak? Shuning uchun katta urush ostonasidamiz. Men bu yerda sher yurak yigitlardan jamoat tuzdim. Turkman cho'llarida kofir o'risning molini talayapman. O'ris bu yurtni bosib olib, halovat topamiz desa xomoylabdi. Buxoroni, Xivani, Qo'qonni kofirga berib qo'ydik, ammo bu yog'iga qadam bostirmaymiz. Qadam bossa, bu joyni jahannamga aylantirib beramiz. Amin, dedi otam. Ibrohim madomiki qasding Turkiya hijrati ekan, yo'ldan qolma. Senga pul beraman. Koringa ishlat. Afg'onga o'ris kelsa, Qilichbek va Xolid mujohidlar izini bosishni istasang, kel. Men o'rnimdan turdim-da, taxti to'siq osha pastga qaradim. Bir necha o'n otliqlar o'rtada otam va juda barvasta odam gaplashib turishgan ekan. Omon bo'l jigarim. Yo'ltosar og'a otamni bag'riga bosdi.
Sharq osmoni avval kulrang tus oldi. Keyin ko'kardi, gezardi, oqardi va quyosh chiqdi. Biz allaqachon yo'lda edik. Yo'ltosar og'a va'dasiga vafo qildi. Eronga o'tdik. U yerda ham bizni boshqa o'z yurar ulov olib ketdi. Eronda juda ko'p shaharlardan o'tdik. Otam aytgandek, ba'zi shaharlarda notinchlikni ko'rdik. Odamlar ko'chada to'planib baqirishardi. Ba'zi shaharlarda o'q ovozlar. Eron ichida 10 kun yo'l bosdik. Istanbulga xorg'in kirib keldik. Keyinchalik onam eslaydiki, yeguligimiz, naqd pulimiz deyarli qolmagan. Hatto yuklarimizni yo'lda otam sotib yuborishga majbur bo'lgan. Erondan Iroqqa o'tishga to'g'ri kelibdi. Iroqda mol-mulkimizni pullashni boshlaganmiz. Onam aytadiki, Istanbulga kirishda xushimdan ketibman. Yoz emasmi? Havo qaynoq. Dengiz yaqinligi uchun bu issiq harorat odamni lohas etarkan. Otam har tarafga javdirab yordam izlab ko'chadagi har bir odamdan shifoxona so'rabdi. Tabib izlabdi. Odamlar Ehson Hakim degan insonning manziliga yo'llashibdi. U paytlarda Istanbulda ham o'z yurar ulov kam ekan. Shunday bo'lsa-da, musulmonlar tezda oilamizni Ehson Hakimning uyiga yetkazishibdi. Otam meni ko'tarib tabibning hovlisiga yugurib kiribdi. Ehson Hakim shu topda bemor ko'rayotgan ekan. Hakim afandim, bolam xasta, bolamga qarayin, debdi otam. Onam esa ro'molining bir uchini tishlab, bir uchi bilan ko'zini berkitib sassiz yig'larmish. Ehson Hakim barvasta, soch-soqoli oppoq, yuzi nurli odam ekan. O'zi qarayotgan bemorni shogirdiga topshiribdi-da, tezda kelib meni qo'liga olibdi va debdi: "Robbim yordamchi bo'lsin. Qo'rqma, o'g'lim. Bolang Allohning izni ila shifo topgan." Keyin meni supaga yotqizibdi. Kiyimlarimni yechib, badanimni nam mato bilan artibdi. Ko'zimning ichiga, og'zimga qarab, yuragimga quloq tutibdi. Har xil muolajalar qilib, ishi davomida tinimsiz duo o'qibdi. Burnimga qandaydir paxtani tutibdi. Xushimga kelib g'ingshibman. Keyin qandaydir damlamadan bir qoshiq ichiribdi. So'ng ota-onamga qarab debdi: "O'g'il, kelinni olib musofirxonamizga joylashtir." So'ng shogirdlaridan biriga tayinlabdi. Mehmonni musofirxonaga eldi. "Xizmatlarida bo'l. Barcha hojatlarini ravo et." Onam aytadiki, musofirxona katta dargoh ekan. Qashshoqlik oilalar, yetimlar, bevalar, hamma uchun alohida-alohida ajratilgan xonalari bor ekan. Musofirxonada ota-onam yuvinib, issiq taom yeyishibdi. Kiyimlar olishibdi. Biroq onamga hech narsa tatimabdi. U faqat meni o'ylabdi. Biroq Ehson afandi meni bir xonaga olib, hech kimni kiritmabdi. O'zi davolab 3 kundan keyin onamga ruxsat beribdi. Onam oldimga kirsa, oyday bo'lib pokiza to'shaklarda yotgan ekanman. Onam quvonganidan rosa yig'labdi. 4-bob tugadi.